Assalomu alaykum, aziz qadrdonlar. Bugun man eng qadrdon ukam. Assalomu alaykum. Kechaganda 18 ga kirgandilar, bugun mana bularga nishonlayapmiz. Jumbo bo'lsin. Jumbo. Rahmat, Dilmurod aka. Avvalambor, assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Hammani yaxshimisizlar, tinchmisizlar, mazani yaxshimi? Mana bu mani orzuyimdan kattasi desa bo'lmaydi. Kichkina bo'lsa ham orzuyim amalga oshdi. Dilmurod aka bilan suhbatlashib o'tiribmiz. Duolarda eslab turasizlar, hurmatli obunachilar. Azizlar, qadrdonlar, ukam aytganlar duoda tursa, duoda ish katta ekan, duoda. Kichkinagina bir ijodimiz ukamizni qalbiga, ko'nglidan joy olibdi. Biz bag'oyat.